Assalomu alaykum akalar hammaniga. Hop, lokatsiyamiz Yangiqo'rg'on центр. Bu tomon Mo'ljal. Mo'ljal soliq binosini yo'ni, bu tomondan chiqaverishimiz. Navkent, Nanay, Iskavot, shu tomondan keladigan joylarimiz, barcha turdagi balon akkumulyatorlarimiz bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 93lik 366 to'rtta 0, 90lik 596 to'rtta 8. Assalomu alaykum akalar. Balonlarimiz, akkumulyatorlarimiz, yangiliklar yana kelish to'xtamibdi. Tinmay kelib turibdi yangiliklarimiz. Sizlarga ham yangiliklarimiz bor. Bizda endi muddatli to'lovga ham bor. Xohlasangiz 3 oy, xohlasangiz 6 oy, xohlasangiz 1 yil. Damas balonlarimiz 200 ming, 250 ming so'mdan tushadi oyiga. Nexia, Gentra balonlarimiz ham 200 ming, 250 mingga tushadi. Nexia 1, Nexia 2. Gentralarimiz 300 ming so'm tushadi. Cobalt, barcha turdagi balonlar olib kelib qo'yganmiz. Jigar, siz xohlagan stildagi balonlarimiz bor. Balonlarimizni Dodo hojasi keldi mana. Spet 007 deydigan M plus S всесезонный, yumshoqlikqa ham o'ta go'zal bo'ladi bu kishim, jigar. Damazga qo'yasiz. Buni qo'yib turib, oshnovalarni tog'ga ham chiqib ketaverasiz. Dalali joyga ham kirib ketaverasiz. Toshliq joydan yurasiz, yo'l tanlamay, xullas kalom. Keyin buni yana bir yangilik, inim. Bu германский texnologiya bo'yicha chiqadigan sifatli, original, garantiyali balonlarimiz bo'ladi. Размер lari keladigan bo'lsa, Damas размер i, Nexia, Matiz, Spark, Gentra, Cobalt, barcha turdagi размер lari bor. Aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, sifatli, yaxshi narsa qilib beramiz. Manzilimiz yana bitta aytib o'tay: Yangiqo'rg'on центр ida, Mo'ljal soliq binosi yo'ni. Hop, endi keladigan bo'lsa balonlarimizga. Mana endi Damaschilarni ko'pchilik so'rashgancha Damas birinchi обзор qilibdiman. Nexia'ga ham bor, Cobaltga ham bor, barcha turdagilar bor balonlarimiz. Bugun akkumulyatorlarimiz keladigan bo'lsa, akkumulyatorlarni ham Dodo hojasini olib kelib qo'ydim inim. Akkumulyator olasiz. Bir joyda ishingiz chiqib qoldi, 15 kun, 20 kun umraga borib kelasizmi, bir joy safarga chiqib ketadigan bo'ldingiz. 15 kun, 20 kundan keyin kelsangiz ham shuni kelib bir o'zingiz jart yurg'izaveradigan akkumulyatorlar sheydi o'sha bizda. Sifatli, garantiyli bo'ladi. Qo'yasiz, bularga ham 3 oygacha kafolatini qilib beramiz. 3 oy ichida ishlamasa, заводской defekti bo'lsa, yangisiga almashtirib berish sharti bilan o'shanaqa garantiyli. Katta texnikalarga keladigan bo'lsa, KAMAZ bormi, Fura bormi, ZIL bormi, Ford bormi, traktor bormi, любой texnikalarga bor, jigar. Hop, keyin diskalarimiz keladigan bo'lsa, jigar. Mana bu Damas diska, прямо tushadigan 13. Nexia 1, Nexia 2 larga tushadigan temir diskalarimiz bor. Bu diskalaringiz sizga yo'q ma'qul o'zingizniki. O'zingizga yo'q ma'qul, kelasiz, ustiga разница ni berasiz, доплата ni. Xohlagan diskangizni almashib beraman. Jigulida yuradigan okalarga ham o'sha diskani yevro diska deydigan olib kelib qo'yganman. Qo'yasiz, o'ta go'zal bo'ladi. Hop, endi mana sakkiz diskalarimiz keladigan bo'lsa, Cobalt, Gentra, Cobalt ikkisi original diskalarni olib kelib qo'yganman. Buniki siz qo'yasiz, o'zingizniki ham rangi o'chib ketgan bo'lsa, сварка bo'lgan bo'lsa, kelasiz, biz uni olib qolamiz, buni qo'yib beramiz. Damasga keladigan bo'lsa, Damas, Matiz, Tikolarga прямо tushadigan sifatli Optra diska. Mana Optra diskalarimiz avval bo'lmagan. Okalarimiz 15ini qo'yib yurishgan, Matizga qo'yishadigan okalar. O'zi bu yangilik bo'lib keldi. Qo'yasiz, bularga ham o'sha garantiyli bo'ladi, sifatli. Elegantimiz o'sha originali 8 ta teshuvli bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, shu raqamlarga aloqa chiqasiz. Hop, 93lik 366 to'rtta 0, 90lik 596 to'rtta 8. Ish vaqtimiz ertalab soat 8dan kechqurun 7gacha. Aloqa chiqaverasizlar. Manzilimiz Yangiqo'rg'on. Hop, keyin to'lovlarimiz keladigan bo'lsa, siz istagan usulda muddatli to'lovlarimiz ham bor, naqd pulga ham bor. Sifatli, garantiya narsa qilib beramiz. Hamma aloqa chiqaversin, shu yerda xizmatdamiz, akalar.